Brains Arenani ko'rib chiqamiz. Ana, zo'r. O'zim baland qilay. Bo'shi ana. Anaqa stadion bazo'rg'a, yomon bazo'rg'a qurdi. Va to'p ketmasligi uchun buni Buxoro FK stadionidan, akademiya stadionidan ilhomlanib qildim. O'zi o'shanga yomon ham o'xshaydi. Ana bu tarafi, bu yoqqa chiqishingizlar uchun bu yoqda kelasizlar. Ana bu yoqda chiqasizlar, maza qilib o'tirasizlar. Bu chiqadigan joy. Bunday qilib o'tirasizlar. Mazza. Bu tarafi ham shunday. Ana bu yoqqa mehmonlar o'tiradi. Hozir ko'rsataman. Deb qo'ydim, nima qilish bilmadi. O'chasizlar, o'tasizlar. Ketasizlar tepaga. Ana anaqa VIP mehmonlar, keyin prezident bilan o'tiradi. Kayf qilib ko'rib o'tirasizlar. Ana ko'rishlaringiz mumkin stadionni. Ko'p katta qilib yubordim. Bitta safety qilasizlar. Borasizlar. Zo'r chiqqan deb endi o'ylayman. Mana bu yomon. Bu yoqqa zaminadagi odamlar. Mana bu yoqqa. Mana Brains deb qo'yganman. Ana bu yoqqa odamlar chiqadi, futbolchilar. Bu ana mehmon. Ana home deb. Bu yog'i bu o'zimizniki. Ko'k formalar qilib. Undan ichi bu yoq bazo'r qurib, tualet qiziq joyi. Bu tarafi xuddi o'shanda bu mehmon xona. Bu ham tualet. Bu joylar kiradigan Brains Arena joyi. Undan necha qizlar sizlarga yo'qdimi stadion? Kirasizlar, ketasizlar. Kiyinasizlar. Ketasizlar. Ana yoqqa saqlanasizlar, o'yin bo'lsin. Ketasizlar, chiqasizlar, shuni bir mazali ekan. Bazo'ra qurdim. Ana shularni yomon chimashli, yomon ko'rdi. Ketasizlar, Valverde pushkib gol deysan, kim nishonlaysiz. Undan nechi stadion? O'zlaringiz baho berib ketinglar. Ana. Brains Arena. 3 ta likedan keyin bu stadionni yangilayman, zo'r joylar quraman. Sog' bo'linglar.